Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz chiroyli bo'ladi degan umiddaman. Sizlarni talabinglarga ulgumaganlar uchun yana bitta shved topib keldik. Yoshlaridan, go'zallaridan birinchisiga 8 oylik to'lib, 9-chi oyga qarab ketyapti. Mana shu yerda ham ko'rsatib beraman. Sizish jarayonlarini mana slyos solyapti. Birinchisiga unajin ko'rsatib qo'yamiz. Yeninlarni 4ta joyda mana. Tutaylarni bemalol 1 2 3 4ta. Oq yeninlardan, oq tutaylardan sut ko'p beradiganlardan. Ayoqlari ham istiqomatli yana ko'rishinglar mumkin. Albatta sizlarni tashqariga olib chiqib ko'rsatib qo'yaman. Buni tepalari ham mana tepasidan olib beraman. Juda ham keng, qarang. Mana. Orqalarini ham ko'rsatamiz. Albatta yetalab turib, videoni oxirigacha ko'rasizlar, o'tkazmasdan. 2023 yil 12 aprel haftasiga chorshanba. Kuningizlar xayrli, barakotli bo'lsin degan umidda video roligimizni boshlaymiz. Qani ketdik. Yetalab ko'rsatamiz. Ketdik tashqariga olib chiqyapmiz hozir. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Yurish-turishlarni ko'ringlar. Sizlar uchun ataylab video qilyapmiz. Ulgumaganlar uchun bo'ylarini sizlarga chiga yuradi. Yo, ashikka qarang. Utta ham chiroyli, utta ham go'zal. Mana, xudo xolasa birinchisiga hunajin hali. Hunajin. Endi mash tushsa birinchisi tug'adi. Ko'rishingizmi? Avtoroda qanaqa chiqyapti, qanaqa emas bilmaymiz-ku. Bo'ylarni aytib kelsak, bemalol metr tasha bo'lganmiz. 1.25 dan baland, 1.25 deb yuramiz. Oq yelin, oq tutaylardan. Puliga keladigan bo'lsak, 12,5 million, ozgina kami bor. 12,5 million, ozgina kami bor. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Manzilimizni aytib ketamiz. Andijonda, Shahrixonida. Shahrixonda oq to'lig'ida, Sharxon Asaka yo'lida hech qanaqa qiynalmaysiz. Sharxondan kelsangiz ham, Asakadan kelsangiz ham, mana toza shved kerak deganlar uchun aldansin, yoshi galdan deydi. Mana ko'pchilik o'zingizlar bilasizlar, tug'dirib sotadi. Masalan, bo'g'oz oladida mol purishlar ham, foydalanuvchilar ham tug'dirib 500 ming yoki 1 million, 2 million foyda qiladi. Ashini foyda sizlarda ketsin. Dastlabki xizmatini xudo xolisa kelishgan holatda qilib beramiz. 8 oylik to'lib 9-chi oyga o'tgan. 9-chi oyga o'tgan, to'lib bo'lgan 8 oylik. Endi bir 20 kunlik yab-yag'ida bor. Mana, hamma yo'q, hali molni tepaga baylab qo'yib, baland qilib ko'rsatish kerak yo'q. Mol qanday bo'lsa, shunday qilib ko'rsatib beramiz. Lekin mol o'ta chiroyli, o'ta sifatli, qarang. Moling bormi? Bor deydigan. Bitta xo'jalikda bemalol teriyotadiganda chiroyligini qarang. Tepalari ham keng, mana suvaylari ham ko'rinmayapti hali. Mana. Tepalasidan nima beryapti? O'ta ham yuvosh. Chap o'yin tanlamaydi. Ko'rsatib berdim. Mana yana ko'rsatib beraveraman. U farqi yo'q, u ichkari bo'lami, tashqari bo'lami, lekin sut ko'p beradiganlarda, oq yelinlarda mana qarang. Mana xudo xolasa ro'zg'ordi, bitta ro'zg'ordi, tervatadi, maza qiladi olgan odam. Pul o'zi bilan ketadi xudo xolasa. Qarang, chiroyligini juda ham sifatli, juda ham go'zal. Bemalol birovga ham maqtanib yurasiz, moling bormi desa bor deydigan. Hurmatli obunachilar, qo'limizdan kelgancha obzor qildik sizlar uchun. Mana hamma yo'qlar o'ziga tushgan, shaqiyam o'zi ham yugurdi. Tashqariga chiqmaganligi uchun bicha yuguryapti, lekin mol o'ta sifatli, o'ta go'zal. Xudo xolasa ulgumaganlar uchun bu mana xudo xolasa siz aloqa chiqsanglar mana sotilib ketmasdan burun xudo xolasa olgan odam ham maza qiladi, pul o'zi bilan ketadi. Qarang, mol yuvosh, lekin chap tarafidan, o'ng tarafidan ayol kishi, erkak kishi tanlamaydi. Qarang, kallalari ham hamma yo'q, bir xil. Old tarafidan ham o'zi keldi, mana slyosni boshladi. Juda ham xo'ra. Slyosi yattirdi, biz olib chiqdik sizlarni talabinglarga binoan. Yana ko'rsatib qo'ydik oldidan ham. Xudo xolasa olgan odam maza qiladi. Omon, lekin mol ham tug'sa polvon tug'adi o'ziga o'xshab. Qarang, birinchisiga tepalari ham juda ham keng. Qarang.
tüteylerini orkadanım o bir ama tütte cöydeli ingiçke tüteylerden mesle ingiçkelerden. Başmel doğum dekili diyorlardı bana. Bundaki ingiçke denmez bana. Bana kası der. Bakarı. Okuyanlarda hakiki süt veriyor diyorlardı. Mazakladı o yolda. Bakarı hakiki zor mu? Sıra zalakaya çıkıyorlar. Yiyişlerge gap yok. Özü, eğer bu unaka yemeyen de it boşayan bunaka bu masada.